Dedi, o'zi bular qaysi mashinaga ishlatiladi? Bu Damas motorga Spark 125lik porshinni moslab qo'yib berganmiz. Buni именно shu Spark 125lik porshin tushadigan qilib, shatunni o'rnini паз tushadigan qilib oshtirib kelganmiz. Buni o'sha Damasga moslab beriladi. Misol, mana Spark 125 porshin и bu Damas заводской porshini. Qaysi biri katta ekan? Mana o'zi. Ha, bu Spark porshin kattaligini hisobiga motorda tezligi, kuchi, tortishi kuchayadi. Dede, buni o'zi To'g'ri. nima qilasiz? Buni Betes pochta orqali hozir Samarqandga chiqazib beramiz. Bizga заказ tushgan, porshinga, gilzaga, shatunga komplekt заказ qilishgani uchun Betesda сразу chiqazib beramiz. Sotuvda shatunlar bor, ko'p obunachilarimiz bilishadi. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilishaveradi. O'g'lim, obunachilarimiz nima qilishsin bizga? Like. Eshitdinglar, like bosib qo'yasizlar, Damas bor yaqinlarga jo'natib qo'yasizlar va bizni profilga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin.